Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Nemis tili mavzularini o'rganishni davom ettiramiz. O'ylaymanki, mavzular sizga foydali bo'lyapti va nemis tili bilimlaringizni mustaqil va qo'shimcha ravishda yaxshilab boryapsiz. Bugun YouTube kanalimiz kuzatuvchilarining so'rovlari va talablariga binoan artikllar va rodlar mavzusini qaytadan olishga qaror qildik va bu mavzu orqali siz mavzuni yana ham mustahkamlab olasiz va umumiy bilimlaringizni yana ham oshirasiz. Sizlar bilan bugun men Dilshoda Abdurimova, kanalga obuna bo'ling, mavzuni o'rganishni boshladik. Demak, bugungi mavzuyimiz artikllar va rodlar. Mavzuni qaytadan ko'rib chiqishimiz kerak. Buning uchun avval biz bilib olishimiz kerak. Nemis tilida artikllar bizga nima uchun yordam beradi va nima uchun kerak? Bilasiz, o'zbek tilida biz otlarga ni, ga, ning qo'shimchalarini qo'shamiz va bu qo'shimchalar bizga gapda so'zlarni bir-biriga bog'lashga yordam beradi. Misol uchun o'zbek tilida bitta yo'l gap yozib ko'rsataman. Men bola sovg'a beryapman. Tasavvur qiling, biz o'zbek tilida gapni shunaqa tuzyapmiz. Men bola sovg'a beryapman va gapdagi so'zlar bir-biriga bog'lanmagan va biz o'zbek tilimizda, ona tilimizda gaplarni, gapdagi so'zlarni bir-biriga bog'lashimiz uchun kerakli qo'shimchalarni qo'shamiz. Men bolaga sovg'ani beryapman. Mana men bolaga sovg'ani beryapman. Gapdagi so'zlarni bir-biriga izchil bog'lashimiz uchun bizga kelishi qo'shimchalari yordam beryapti. Ya'ni ga va ni. Endi esa nemis tiliga qaytadigan bo'lsak, nemis tilida bizga ga va ni qo'shimchalarini qo'shish uchun suffikslar yo'q. Ya'ni ot turkumiga kiruvchi so'zlarga biz alohida qo'shimchalarni qo'shib, ga va ni ma'nosini, ya'ni qo'shimchasini bera olmaymiz va bu o'rinda bizga artikllar yordam beradi. Hozir siz bilan bitta misol ko'ramiz va keyin mavzuni umumiy o'rganib olamiz. Masalan, das Kind. Nemis tilida bola deb tarjima qilinadi. Ya'ni mana shu turishida biz shu tarzda o'rganganmiz va bu so'z bola, bolaga yoki bolani emas. Endi siz gapda qachondir ni va ga qo'shimchalarini qo'shishingiz kerak bo'ladi va bunda orqaga qo'shish uchun, ya'ni bu yerni o'chiraman. Nemis tilida orqa tomoniga qo'shish uchun hech qanday qo'shimcha yo'q. O'zbek tiliga o'xshagan qo'shimchalarimiz yo'q va biz otning artiklini o'zgartirish orqali unga qo'shimchalar qo'shamiz. Masalan, tepada aytdik, bolaga dedik. Nemis tilida bolaga bo'lishi uchun biz dem kind deyishimiz kerak. Mana dem kind. Das kind biz lug'atda yodlaganmiz bu so'z bola, bolaga bo'lishi uchun dem kind. Sezgan bo'lsangiz, biz otning orqasiga qo'shimchalar qo'shmadik. Faqat artikl, ya'ni otning artiklini o'zgartirdik. Shu orqali unga kerakli qo'shimchalarni qo'shyapmiz. Umumiy tushunib olgan bo'lsangiz, artikllarning kelishikda o'zgarishini o'rganib chiqamiz. Demak, buning uchun kelishiklarimizni yozib olamiz. Birinchi kelishigimiz bu nominativ, n harfi bilan belgilaymiz. Keyingi kelishigimiz bu dativ, D harfi bilan va keyingi kelishigimiz akkuzativ. Ko'rgan bo'lsangiz, nominativ kelishigiga chiziqcha qo'yib qo'ydim, chunki bu kelishikda hech qanday qo'shimcha yo'q. Biz lug'atda yodlayotgan so'zlarning barchasi nominativ kelishigida turadi. Aytaylik, boyagi so'zimiz das Kind bu bola, bolaga yoki bolani emas, ya'ni bosh kelishikda turibdi, asosiy shaklida turibdi. Keyingi so'zimiz die Blume. Masalan, die Blume gul, gulni emas yoki gulga emas, gul oddiy shaklda turibdi. Die Mutter, der Tisch. Barcha so'zlarimiz oddiy shaklda, ya'ni nominativ kelishigida turadi. Va biz ularni keyingi kelishiklarda artikllarini o'zgartirish orqali ularga kerakli qo'shimchalarni qo'shamiz. Xuddi boyagi so'zimizga o'xshab, das Kind bola edi, dem Kind deganimizda bolaga shakliga o'zgardi. Hozir endi tepaga
rodlarimizni yozib chiqamiz. Buni oldingi darslarimizda ham o'rganganmiz. Bizda maskulinum, ya'ni muskul rod, femininum, ya'ni женский род va neutrum, ya'ni средний род va ko'plik shaklimiz bor. Demak, biz mana shu rodlarni o'rganganmiz. Maskulinum, muskul rod, femininum, neutrum va ko'plik. Endi asosiy artikllarimizni yozib chiqsak. Demak, muskul rod artiklimiz der. Biz lug'atda o'rganayotgan barcha artikllar, barcha der artikli so'zlarimiz bular muskul rodga tegishli. Endi di. Biz lug'atda o'rganayotgan barcha di artikli otlarimiz bular женский rodga tegishli. Ya'ni sezayotgan bo'lsangiz, artikllar bizga otlarni rodlarga taqsimlashga yordam beryapti. Ya'ni biz qanaqadir qo'shimchalarga qarab emas, artikllarga qarab ularni rodlarga taqsimlayapmiz. Qaysi rodga kirishini aniqlab olyapmiz. Demak, средний род artiklimiz das. Biz lug'atda o'rganayotgan barcha das artikli otlarimizni средний род deb belgilaymiz, chunki ularning artikli das. Va barcha rodlardan keyin ko'plik artiklimiz di bo'ladi. Ya'ni barcha otlarimiz ko'plik shaklida di artiklini qabul qilishi kerak. Masalan, das kind bola bo'ladigan bo'lsa, bu средний родda. Agar biz bolalar demoqchi bo'lsak, kinda bo'ladi ko'plik shakli va uning artikli har doim di bo'lishi kerak. Di kinda. Di kinda. Bolalar. Mana o'quvchilar, ko'rib turganingizdek, biz artikllarning asosiy shaklda turishini ko'rdik, nominativ shakli, ya'ni bunda hech qanaqa qo'shimcha yo'q. Endi keling, noaniq artikllarni ham yozib qo'yaylik. Noaniq artikllari ein, eine, ein. Bilasiz, ko'plikda noaniq artikl yo'q, chunki biz ko'plikda bitta deb ayta olmaymiz. Ko'plik bo'lgan narsa bitta bo'la olmaydi. Ko'p narsa bo'lgani uchun ayni, ayn noaniq artikllarni ishlata olmaymiz ko'plikda. Endi rodlarimizdan boshlaymiz-da, muskul roddan boshlab kelishiklarda artikllarning o'zgarishini yozamiz. Demak, de muskul roddagi artiklimiz dativda dem bo'ladi va dativ bizga ga qo'shimchasini otlarga qo'shishimizga yordam beradi. Boya aytganimizdek, demak, akkuzativda denga o'zgaradi va akkuzativ bizga ni qo'shimchasini qo'shishga yordam beradi. Endi noaniq artikllarni yozib qo'yamiz. Noaniq artikllarimiz ham xuddi aniq artiklga o'xshab o'zgaradi. Einem, ozgina ko'rinmay qoldi. Einem va akkuzativda einen. Boshqa rodlarga o'tishdan oldin muskul rodga misol ko'rib ketamiz. Xo'p, yozadigan bo'lsak, mana der Tisch. Bu so'zimiz nemis tilida qanday tarjima qilinar edi? Der Tisch. Bu stol. Stol. Va biz lug'atda xuddi shu tarzda o'rganganmiz. Der Tisch, bu stol. Endi siz aytaylik, stolni sotib olyapman deyotganingizda siz stol sotib olyapman demaysiz. Stolni, ya'ni sizga qaysi qo'shimcha kerak bo'lyapti? Ni qo'shimchasi kerak bo'lyapti. Tepada aytib o'tdim, yuqorida aytib o'tdim, bizda nemis tilida ni qo'shimchasini qo'shuvchi suffikslarimiz yo'q. Biz nima qilamiz? Biz artiklni o'zgartiramiz. Endi biz der artiklini den, tish deb yozadigan bo'lsak, mana shu shakl stolni shakliga aylanadi. Stolni. Ya'ni biz der artiklini denga o'zgartirish orqali otimizga, ya'ni nomen, ot turkumiga kiruvchi so'zimizga ni qo'shimchasini berdik. Endi gap aytsak bo'ladi, gap tuzib ko'rsak bo'ladi. Demak, ich kaufe, men sotib olyapman. Stol emas, stolni. Biz stolni sotib olamiz va bizga ni shaklida o'zgargan shakli kerak bo'ladi. Den Tisch. Mana
ko'rib turganingizdek, biz dentish shaklini dentish shakliga o'zgartirish orqali stolni shaklini yasadik. Agar biz bu shaklga o'tkazmasak, gapdagi so'zlarni bir-biriga chiroyli bog'lay olmaymiz. Shu sababdan bizga mana shu shakl kerak. Demak, ich kaufe den Tisch shakli, men stolni sotib olyapman. Endi esa keyingi rodimizga o'tamiz. Bu женский род, femininum artikllarimiz qanday o'zgaradi? Demak, di artiklimiz de-ga o'zgaradi, akkuzativda yana di shaklida qoladi. Endi nonik artikllarini yozsak, einer. Mana farqlab olishingiz unchalik qiyin emas. Aniq artiklning oxirgi qo'shimchalariga o'xshab ketadi nonik artikllarimiz ham. Demak, keyingisi eine. Demak, o'qiymiz shu yergacha. Der, dem, den, ein, einem, einen. Die, der, die, eine, einer, eine. Bunga ham misol ko'ramiz. Demak, die Tasche. Die Tasche. Nemis tilida qanday tarjima qilinadi? Sumka, toppa to'g'ri. Endi esa biz, men bitta sumka sotib olyapman demoqchimiz, ya'ni bitta sumkani sotib olyapman demoqchimiz. Ko'rib turganingizdek, di artiklimiz akkuzativda, ya'ni ni qo'shimchasini qo'shganimizda ham shaklini o'zgartirmaydi. Shuning uchun bunda foydalanishimiz oson bo'ladi. Yana di shaklida qoladi. Di tasha deydigan bo'lsak, sumkani degan bo'lamiz. Sumkani. Endi esa bizga nonik artikl shakli kerak, chunki biz men bitta sumka sotib olyapman, ya'ni sumkani sotib olyapman demoqchimiz. Yozamiz. Ich kaufe. Demak, qanday bo'ladi? Nonik artikl shakli va bizga ni qo'shimcha shaklida turgani kerak bo'ladi. Eine Tasche. Demak, ich kaufe eine Tasche deydigan bo'lsam, men bitta sumkani sotib olyapman, ya'ni o'zimizga kerakli shaklga o'zgartirgan bo'lamiz. Siz ham o'zingiz yodlagan so'zlarni xuddi shu tartibda gaplarda ishlatib ko'rsangiz bo'ladi va bu orqali mavzuni yana ham mustahkamlab olasiz va artikllarni rodlarda o'zgartirayotganingizda qiyinchiliklarga uchramaysiz. Ko'p mashq qilsangiz, ya'ni ko'p gaplar tussangiz, yodlagan so'zlaringizni, ot turkumidagi so'zlarni har xil rodlarda foydalanib ko'rsangiz, keyingi gaplar tuzayotganingizda sizda avtomatik tarzda artikllar o'zgarish kuzatiladi. Ya'ni qanaqa o'zgarar edi, der, dem bo'larmidi, den bo'larmidi deb o'ylanib qolmaysiz. Buning uchun ko'proq mashq qilishingiz kerak. Endi средний род artiklimizni ko'ramiz. Dativda demak, dem bo'ladi. Mana o'rganib olishingiz uchun qiyin emas. Xuddi мужской род artiklimizga o'xshaydi. Dem bo'ladi va yana akkuzativda das bo'ladi. Bunda ham o'zgarish kuzatilmadi nominativda va akkuzativda. Endi esa nonik artiklni yozamiz. Demak, xuddi мужской родga o'xshaydi. Aynan. Va bunda ayn bo'ladi. Ay. Bunga ham bitta misol ko'rib ketsak, demak, средний роддagi bitta otimizni olamiz. Masalan, Dasbuch. Nima edi Dasbuch? Kitob, to'ppa to'g'ri. Demak, Dasbuch yozadigan bo'lsak, Dasbuch bu qaysi shaklda turibdi? Biz lug'atda yodlagan shaklimiz. Demak, nominativ shaklida turibdi. Endi esa bizga ni shakli kerak. Ya'ni men kitobni o'qiyapman. Kitob o'qiyapman deb to'g'ri og'zaki nutqda aytamiz, lekin aslida grammatik jihatdan bu kitobni o'qiyapman shaklida bo'ladi. Demak, yana das bo'ladi, das buch bo'ladi va akkuzativ shakliga o'zgargan hisoblanadi. Kitobni. Kitobni. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, das buch, yana das buch shaklida qoldi va kitobni bo'ldi. Endi bizga nonik artikl shakli kerak. Also, ich lese ein buch. Men bitta kitob o'qiyapman. Ya'ni kitobimizni qanaqaligi haqida ma'lumot bermaganimiz uchun biz nonik artikl shaklidan foydalandik va
bizga akkuzativ shakli kerak edi. Akkuzativda ham xuddi nominativdagidek bo'ladi va gap tuzayotganingizda qiynalmaysiz artikllarni o'zgartirishga. Mana bunga ham bitta misol ko'rdik. Endi esa ko'plik shaklimizga keldik. Ko'plik shaklimizga. Demak, artikllarimiz qanday o'zgaradi? Dativda den shaklini oladi va mana shu yerda bizda bitta qo'shimcha ma'lumot bor. Ko'plik artiklini dativga tushirganimizda, ya'ni den artikliga o'zgartirganimizda otning orqasiga ham n qo'shimchasini qo'shishimiz kerak va biz mana bu yerga shuning uchun n deb yozib qo'yamiz. Akkuzativ shakli yana d bo'ladi. D. Xo'p, bizda nominativ va akkuzativ shakllarimiz bir xil bo'lgani uchun misolni akkuzativga tuzmaymiz, dativga tuzib ko'ramiz. Chunki hozir aytdim, otning orqasiga ham n qo'shimchasini qo'shishimiz kerak va bu sizda ozgina tushunmovchilik tug'dirishi mumkin. Misoldan keyin buni yaxshilab tushunib olasiz. Demak, boya aytdik, bolalar shakli bizda nemis tilida nima bo'lardi? Die Kinder. Bolalar. Endi xuddi boyagi gapni tarjima qilamiz. Men bolalarga sovg'a beryapman. Sovg'ani beryapman. Demak, ich gebe. Demak, men beryapman. Bu shakllarni siz bilasiz. Oldingi mavzularimizdan birinchi o'rinda egani qo'yyapmiz. Boyadan beri misollar tuzib kelyapmiz. Ikkinchi o'ringa esa kesimni qo'yyapmiz va kesimimiz egaga moslashib tuslanyapti. Endi bizga bolalarga shakli kerak. Bolalarga. Bitta o'ylab ko'ringchi, bolalarga shakli qanaqa bo'ladi? Bolalarga. Demak, bizga dativ shakli kerak, ga qo'shimchasi va ko'plikdagi artiklimizni dativda biz den shakliga o'zgartiramiz. Xo'p, mana den o'zgartirdik. Endi esa aytdik, biz otning orqasiga ham n qo'shimchasini qo'shishimiz kerak. Shunda bolalarga deganimizda Kinder, den Kinder emas. Qanday bo'ladi? Den Kindern. Ich gebe den Kindern. Men bolalarga beryapman. Nima edi? Nima berayotgan edik? Demak, biz das Geschenk. Mana, ko'rib turganingizdek, men bolalarga sovg'ani beryapman. Mana bu yerda bizda bolalarga shaklida otning orqasiga ham n qo'shimchasini qo'shdik va artiklni den shakliga o'zgartirdik. Chunki bizga qaysi qo'shimcha kerak edi? Chunki bizga ga qo'shimchasi kerak edi. Demak, bolalar bu nominativ kelishida turgan edi va biz bolalarga shaklidan foydalanishimiz kerak gapimizni to'g'ri tuzishimiz uchun va biz den kindern shaklida yozdik. Mana umumiy ko'rsataman doskani. Ko'rib olishingiz mumkin. Bugun biz siz bilan artikllarning rodlardagi va kelishiklardagi shaklini o'rganib chiqdik. Ya'ni siz artikllarni kelishikda qanday o'zgartirsangiz, o'sha foydalanayotgan otingizga kerakli qo'shimchani qo'shgan hisoblanasiz. Ga, ni va boshqa. Mana aziz o'quvchilar, siz bilan artikllar va rodlar mavzusini qaytadan umumlashtirib ko'rib chiqdik va bu mavzuni yana ham mustahkamlashingizga yordam beradi degan umiddamiz. Savollaringiz va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada yozishingiz mumkin va mavzu ko'proq odamga yetib borishi uchun like va kommentariyani unutmang.